Assalomu alaykum. Malibu mashinasini olib qoldik. Oldidan qattiq DTP bo'lgan. Shopir tarafdan skuterga urgan, skuterdan qochaman deb o'ng tarafni betonga urgan pasini. Buserlar chachilib ketgan. Stoykalarga o'dir ezilgan. Eshiklarga ham o'tgan. Eshik pastlarida ham bor. Qanoti yaxshigina ezilgan. Pastlarigadir. Qanotni bo'lab qo'yaveramiz, yo'q o'zini qilib bersa o'zini qilib beramiz. Xo'p, eshiklarga ta'sir qilmagan. Eshiklar yaxshi. Endi o'ng tarafi mana shu pasidan betonga urgan. Pasi orqaga siljib ketgan. Bu tomon ham eshikka ta'sir qilmagan. Eshik yaxshi. Lekin qanotda zazur qolmagan. Orasi tegib qolgan. Bu qanotda ham ezilgan joylari bor. Qonlari shishib ketgan, sinib. Zazorlar qochgan. Qo'l siqidek bo'lib. Oldilaridan ezilgan joylari bor. Yana asosiysi chap tarafini o'lchab ko'rsataman. Eshigimiz joyida. Mana balonga eshikni tagidan o'lchayapman. 18 cm. Endi narigi tarafda o'lchab ko'ramiz. cm. 6 cm balon orqaga yurgan. Ularni xudolarga tortib, joyiga keltirib, qanotni o'zini qilib beramiz. Bu qanotni alishtiramiz, yo'q o'zini qilib bersa, uni ham o'zini qilib beramiz. Buferlar alishadi. Eshiklarni rektopka qilib, stoykani betni tashlaymiz. Joyli qilib rektopka qilib turib betni tashlaymiz. Mashinamizda asosiy qiladigan ishimiz balonlarni joyiga keltirishimiz kerak edi. Balonlarni yechib oldik. Pastdagi udarning zahmiga ramamizning mana shu qismi eshilib, ichkariga yurib o'rgan. Shuning hisobiga radiatorning tagidagi pastapkasining oralarida zazor, qo'l siqidek zazorlar ochilib ketgan. Biz buni vint bilan keldik, buni joyiga keltirdik. Shuning hisobiga mana zazorlarimiz ham joyiga keldi, xudo xolasa. Endi hadoviy qismida pastki chashkamiz ham eshilib ketgan. Buni ham hozir alishtiramiz. Menimcha razmerlarimiz joyiga keldi, xudo xolasa. Narigi tomonga o'lchab ko'rdik. Chashkani almashtirib balonlar qo'yib ko'ramiz. Zazorlarimiz joyiga kelgan bo'lsa, birinchi ishimizni yakunlagan bo'lamiz, xudo xolasa. Ishimizni birinchi bosqichini yakunladik. Mana balonlarimiz joyiga keldi. Qanot bilan balonda orasida zazor yo'q edi, tegib qolgandi. Mana zazorlar ochildi, xudo xolasa. Eslaringda bo'lsa, narigi taraf 18 chiqqandi. Eshikdan balonga bo'lgan masofa 18 cm chiqqandi. Mana endi o'lchab ko'rsatamiz. Mana bu tomon 18. Demak, balonlarimiz, zazorlarimiz joyiga keldi. Endi keyingi qiladigan ishimiz qanot bilan eshik orasidagi zazorni ochish. Kapot bilan qanot orasidagi zazorlarni keltirish. Keyin qanotimiz mana bel bergan. Buni joyiga keltirish, ya'ni qanotni old tomonga tortamiz. Qanotni makallanadigan pastapka joylari ham ichkariga kirib qolgan. Bularni ham tortib joyiga keltirib qanotimizni ishimizni davom ettiramiz. Chap qanotimizni o'zini tikladik. Eslaringda bo'lsa, mashetlarga ezilayotgandi, betlarni rodnoy holatga terdik. Shayrinlarni shayringa qo'yib. Lekin kraskaning ko'chgan joylarini ko'pligi hisobiga betlarni kosmetika qilgandan ko'ra shetdan pasini sepib olganimiz ma'qulroq. Pastlarni kraskaga terdik. Hop, tepa qismga ham stoyka bilan birga qo'shilib betni o'chishadi. Hop, eshigimiz juda og'ir ahvolda. Hozir metinaga tayyorladik. Metina qilishga juda qattiq ezilgan.
pastlarigadir. Va alaykum assalom. Marhamazam, Rashim, sizmisan? Qilasan? Mana kraskalarga da sinib ketgan. Betlarda shayredni qo'yib terib, kraska ko'chgan joylarga kosmetika qilib radni qoldiramiz eshigimizda. Malibu mashinamizda rektopka ishlarini tugatdik. Endi kosmetikashi bilan kraskashi qilyapti. Kosmetikaga mana chap qanotimizni biz radnoy holatga terdik. Endi shilingan joylariga lak to'ldirib, polirovka qilib, chiroyli qilib ishlab berib qo'yamiz. Qanotimiz radnoy holatda qoladi. Kaputda ham bor, betda ham terdik. Betlarda kraska to'ldirib, lak to'ldirib, betlarda ham kosmetika qilib o'xshatib qo'yamiz. Xudo xolasa kirada ham bor. Shu kapoti davomi. Chap qanotimiz betni o'chiradigan joylari nastoyka bilan birga betga kirib sepiladi. Pastiga mana shu yerdan pastiga sepiladi. Bu tomon radnoy qoladi xudo xolasa. Xo'p. Endi eshigimizni ham mana chiroyli qilib terib qo'ydik. Shu yerda pachoq bor edi. Keyin pastida pachoq bor edi. Keyin bitta kraska ko'chgan joylari bor edi. Betlarni kosmetika qilib o'xshatib qo'ydik. Endi mana shu yerda ozgina maydalab qo'yadigan ishimiz qolyapti. Shu bilan ishimiz ham tayyor bo'ladi. Malibu mashinamizda asosiy ishlarni yakunladik. Endi kosmetika ishlari qolyapti. Bir qator kosmetika qilib, kraska to'ldirib ishlab berdik. Chuqurroq qo'yilgan joylarga yana ikkinchi marta kraska to'ldirdik. Asosiy kosmetika shu o'ng qanotimizda edi. Kapotda ham picha bor edi. Betlarni tekizlab, ezilgan joyi bor edi. Betlardan ikkinchi kraskasini to'ldirdik. Mana pastda bolam tegib qo'ygan edi. Shu yerda ham pachoq qilib, ancha joyini kraskasini ko'chirib qo'ygan edi. Bu yerda ham kraska to'ldirib, xudo xolasa bilinmaydigan qilib qo'yamiz. Mashinani salafan bilan o'rab qo'yganmiz. Sababi qanotlarga kraska sepdik, buferga kraska sepdik. Shu xonani o'zida, shuning uchun kraskani changi o'tirmasligi uchun salafan bilan o'rab qo'ydik. Mana buferimiz ham xudo xolasa kraskasi juda chiroyli chiqdi. Qanotimizni переходlarga ishlab berilyapti. Yana bitta qiladigan ishimiz eshigimiz tayyor bo'ldi. Yomratmay qoldi, xudo xolasa. Bu eski buferimiz. Ablesopkamizda hamma yo'q sog'lom, faqat mana chekkasida ozgina joyi sinib tushib qolgan. Mana shu bir masiqdek joyda yasab berishimiz kerak, xudo xolasa. Harakat qilamiz shuni o'xshatib berishga. Mana ablesopkamizda singan joyini ham mana shu plastmaslardan qirqib yopishtirib yasab oldik. Xudo xolasa chiroyli chiqdi. Hop, buning uchun bizga mana payatnik, keyin simlar, har xildan simlarimiz ham. Keyin kichkina bolgarka kerak bo'ldi. Bir qator chahlab, shakllarni chiqarib tekizlab oldik. Endi pichog'imiz bilan bir qator tekizlab, shpagalobka qilib kraskalab o'xshatib qo'yamiz, xudo xolasa.
Va nihoyat Malibu mashinamiz tayyor bo'ldi. Bunga qilingan ishlar bilan endi bir qator tanishtirib o'tamiz. Chap qanotimizni o'zimiz tayyorlab berdik. Qanotning pastki qismiga kraska sepildi. Tepaga beton tashlandi, stoykaga beton tashlandi. Kraskaning perevodlarini yo'qotib berdik. Eshigimizda 3 yerda ezilgan joy bor edi, pachoq joylari. Betlarni terib, rektovka qilib, pastda kraska ko'chgan joylarga kraska to'ldirib, kosmetika qilib o'xshatib berdik. Ideal darajada chiqdi. Xudo xolasa eshigimiz radniy holatda qoldi. Buferimizga kraska sepdik. Adasopkani singan joyini yamab, buni ham xudo xolasa o'xshatib berdik imkon qadar. O'ng qanotimiz qattiqroq shikast yegan edi. Udarning ta'sirida qanotda qorni shib ketgandi. Oldilari ezilib, chizilib, kraskalari ko'chib, yaxshigina shikast yegandi. Buni ham qanotimiz joyiga keltirib, oldi kraska ko'chgan joylarga kosmetika qilib, to'ldirib, qanotni ham radniy holatga qoldirib berdik. Zazorlarimiz hammasi joyiga keldi, xudo xolasa. Endi bitta baho berib qo'yasizlar. Yoqqan bo'lsa, like aytmaysizlar do'stlar. Endi har doimgidek hamma kutgan, hamma qiziqqan yakuniy qismga yetib keldik. Mashinamiz egalariga necha pulga tushyapti, shuni hisobini qilib beramiz. Xo'p. Zapchastlarni egasini o'zi olib kelib berdi. Aytishi bo'yicha $1000 atrofida sarf xarajat qilishibdi. Mashina o'zimizga yaqin insonligi uchun biz xizmatdan ancha o'tib berdik. Faqat biz kosmetika ishi bilan rektovka ishiga xizmat oldik. Qolgan ko'zib ishlariga yordam qildik. Ko'zib ishlari deganda kraska ishlari, shpaklovka kraska ishlari, stemga qo'yish ishlari, shularni o'tib berdik. Shunda bizga rektovka ishi bilan kosmetika ishimizga $300 xizmat berishyapti. Hisobimiz bo'yicha ko'zib ishlariga $200 yordam qilgan bo'lyapmiz. Mashinani tayyorlashga to'liq ish qilgan kunimizni hisoblaganda 15 kun vaqtimiz ketdi. Mashinamiz xudo xolasa ideal darajada chiqdi. Ko'rib, bitta baho berib qo'yasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'lasizlar.